Bilim ve konikmalarını aşırış, ularını yanada mustahkemleşte yolga koyulgan ustaz şagird an-analara. Ushbu jihatlar Mudofaa vazirligiga qarashli bo'linmalarda o'tkazilayotgan o'quv kurslarida ham o'z aksini topmoqda. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi tomonidan tashkil etilgan amaliy mashg'ulot bilan biz mavzuni davom ettiramiz. Parvozdan oldin tegishli vazifalar va ko'rsatmalar muhokama qilinadi. Shundan so'ng uchuvchilar darhol topshiriqni bajarish uchun shaylanadilar. Bir necha daqiqada yong'in o'chog'i mahalliylashtiriladi. Mashg'ulotlar davomida yosh uchuvchilar ham ishtirok etishdi. Qo'yilgan topshiriqqa ko'ra har qanday sharoitda, shu jumladan noqulay ob-havoda uchish, yuklarni tezda yetkazish va yaralanganlarni evakuatsiya qilish lozim. Vertolyot ekipajlari har qanday murakkab va qiyin vazifalarni bajarishga ham tayyor. Bunday sharoitlarda aniq, qisqa fursatlarda kechikmasdan harakat qilish talab etiladi. Vertolyot havodan turib 2,5 tonnagacha suvni qabul qila oladigan maxsus moslama bilan jihozlangan. Vertolyot katta miqdorda suvni olib uchgan paytda ekipajning har bir a'zosi o'z vazifasini aniqlik bilan bajarishi har qachongidan muhimdir. Chunki kuchli shamol qo'shimcha muammolar tug'dirmasligi uchun aniq hisob-kitob qilish kerak. Hal qiluvchi jarayonlardan biri 100 metr balandlikdan suvni aniq to'kishdir. Uchuvchilar qiyin sharoitlarda yong'inlarni o'chirish vazifasini bajarmoqda. Gerçi mamlakatimizda yong'inlarni o'chirishda vertolyot aviatsiyasi yordamidan ko'p foydalanilmasa-da, ammo harbiy uchuvchilarimiz bu borada yetarli tajribaga egaligini isbotlashdi. Yaqinda Surxondaryoda bartaraf etilgan yong'in ham fikrimizga misol. Hozirgi kunda harbiy qismlarimizda o't o'chirish uskunalari bilan har bir texnikalar ta'minlangan va bu vazifalarni kechayu kunduz bajarishga har bir harbiy qismlar tayyordir. Surxondaryodagi tog'li hududlarda biz uchuvchilar berilgan vazifani 8 soat ichida vertolyotlar bilan yong'inni bartaraf etdik. Bu vazifalarni bajarishimizdan asosiy maqsad yosh uchuvchilarimizni professional tayyorgarligini yanada rivojlantirib, ularni o'z vazifalarini astoydil bajarishga yo'naltirilgan. Yangi ko'nikmalarga ega bo'lgan yosh uchuvchilar samolyotda navbatdagi vazifalarni bajarish uchun aerodromlarga yuboriladi.